massajistsan deyilmagan hech qachon menga. Keyinchalik mana psixologiyan o'qib aytdimki, mani irodam kuchli ekan dedim. Nima uchun shu darajaga erishganman deb o'ylayman? Bo'lsa har ishda zo'ri bo'lsin deyman. SNG davlatlarida eng nufuzli klinika bu o'sha Fedorovich klinikasi. Bu hamma buni tan oladi, e'tirof qiladi. Bu klinikaga ishga men 21 yoshimda kelganman. Men o'sha massajist bo'laman desam, o'shanda aytilgan, siz juda ham yoshsiz, bu yerda katta insonlar yotadi, sizni kuchingiz yetmaydi. To'g'ri, men u paytda mutaxassis emas edim. Endi bitirib kelgan, 1-2 yil tam massaj qilib yurgan odam edimda poliklinikada. Lekin keyin o'sha aytganman-da, massajistlar bilan o'tirib aytadi-ku, choy ichamiz, gaplashamiz, ularni qanaqa yashashi, bizda ham professional ishlagan faqat. Rus, tatar ayollar bo'lardi. Qarab ularga havasim kelardi. Bitta massajistkamiz bor edi. Faqat mana shu ayolga deb keladi insonlar. Masalan, qimmat narxi bo'lmasam, lekin shu ayol qilsin imminni deb hammani qiladi deb o'zim ichimda aytardim. Ey Xudo, men bo'lsam zo'r bo'lay. Shu ayolga o'xshagan eng zo'r bo'lay. Hamma VIP patsientlar faqat dilega desin derdim. Rovna 6 yildan keyin hamma patsientlar shunaqa derdi. To'g'ri, bu inson o'ziga ham bog'liqda. Masalan, o'sha men mutaxassis bo'lib kiryapman, boshqa nomiga chiqqan o'sha massajistlar qilyapti. Endi o'sha zo'r bo'lish uchun insonning ichida baribir kuch bo'lish kerak-da. O'sha zo'rlikka anaqa qilish kerak, lider bo'lish kerak, lider xarakterli inson bo'lish kerak. Professional bo'lib, o'sha hamma patsient, klient ko'p bo'lishi siri insonni hech qachon qo'liga, cho'ntagiga qancha pul berar ekan, bu oddiy ayol ekan, bu boyvuchcha erkak ekan, ili bu tashqi ko'rishiga qarab baho berish kerak emas inson. O'shanda sizni rizqingizni Alloh beraveradi.